ma'lumki u yoki bu hudud olib borilayotgan ijobiy o'zgarishlar haqida so'z yuritganda eng avvalo joylardagi xalqimiz manfaatiga daxldor bo'lgan tizimli ishlar orqali ro'y berayotgan yangilanishlar ko'z o'ngimizga keladi masalan buxoro viloyatidagi peshko tumanining me'moriy qiyofasi tubdan o'zgarib yildan yil yangicha ko'rinish kasb etayotganligiga bugungi ko'rsatuvimiz davomida guvoh bo'lishingiz mumkin umumiy yer maydoni o'n butun yuzdan o'ttiz uch ming kvadrat kilometrni tashkil etib jami aholisi bir yuz yigirma olti ming nafardan iborat tumanda ayni chog'da amaldagi islohotlar asosan odamlarning turmush farovonligini oshirishga hayot sifatini har tomonlama yaxshilashga xizmat qilmoqda e'tiborli jihati bu yerdagi ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotni jadallashtirish bunyod korlik ishlarini kengaytirish jarayonlari ko'proq chekka hududlarga to'g'ri kelayotganligi aholini ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlamoqda tumandagi qoraqalpoq mahallasiga qarashli arbob hoji qishlog'ida barpo etilgan yangi zamonaviy ta'lim muassasasi yoshlarni shinam yorugxonalarda umumiy nuqtai nazardan qaraganda nihoyatda qulay sharoitlarda bilim olish yo'lida muhim qadam bo'ldi qum barxanlari o'rnida qishloq aholisining talab istaklari yoshlarimizning talab istaklari inobatga olinib mana shunday ko'rkam zamonaviy maktab barpo etildi bu qishloqning yoshlari mana biz turgan joydan 5 kilometr uzoqlikdagi maktabga qishin yozin borib kelishlari inobatga olinib mana shunday maktabimizni qurib bitirdik bu maktab bundan olti oy burun boshlandi 15 besh milliard so'mga yaqin mablag' bu sarf qilindi maktab xonalari to'liq jihozlandi laboratoriya xonalari zamonaviy oshxona faollar zallari sport zallari mavjud bir bu emas tumanimizdagi boshqa maktablarga ham e'tibor qaratilyapti tumanda birgina umumta'lim maktablari emas balki maktabgacha ta'lim tashkilotlari ham yildan yil yangilanib bormoqda tumanning eng chekka hududi sanalgan Bobohoji mahallasi shovari qishlog'i ko'rkiga ko'rk qo'shib turgan 23 maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lgan kunimiz kelajagimiz egalarini tarbiyalash borasida qolaversa ularning sog'lomligi yo'lida yaratilgan mavjud barcha imkoniyatlarga yana bir bor guvoh bo'ldik shovari qishlog'ida 120 o'ringa mo'ljallangan maktabgacha ta'lim tashkiloti chiroyli çıro... ko'rkam qiyofada o'z ko'rinishiga ega bo'ldi maktabgacha ta'lim tashkilotida o'ttiz besh nafar xodim o'z faoliyatini olib bormoqda <laughs> zamonaviy loyihalar asosida barpo etilayotgan ko'p qavatli turar joy binolari va shu orqali chiroy ochayotgan hududlar o'tgan yili tuman markazida yettita besh qavatli turar joy binolari qurilib foydalanishga topshirilishi aholining xonadonga muhtoj qatlamini cheksiz quvonchiga sabab bo'lgan bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilning oxirigacha birgina tuman markazida o'nta ko'p qavatli uy joylar o'z egalariga taqdim etilishi rejalashtirilgan besh qavatli ya'ni o'ttiz xonadondan iborat uy joyni qurib topshirish arafasida o'tiribmiz peshko tumanimizda pudrat tashkilotlari yettita pudrat tashkilotimiz pudra yettita domni xalqimizga juda chiroyli qilib sifatli qilib qurib topshirdilar bizada ham shunaqa ko'p qavatli uylar qurildi ko'p uy joylari yo'q ayollarga yosh oilalarga berildi bu uylar mana bizla ham shunaqa uy joylarga farzandlarimiz bilan mazza qilib yashayapmiz xursand bo'lib bolalarimiz o'ynaydi maydonchalar bor bog'chalar yaqin peshku tumanida sog'lomlashtirish tizimidagi olib borilayotgan izchil islohotlar amalga oshirilayotgan bir qator zamonaviy loyihalar ayniqsa olis qishloqlarda yashovchi aholi manfaatlariga qaratilmoqda aytish mumkinki bugun ayrim kasalliklarni erta o'z vaqtida aniqlash yo'lidagi say harakatlar hamda murakkab jarrohlik amaliyotlari tumanning o'zida muvaffaqiyatli o'tkazilayotganligi bemorlar uzog'ini yaqin mushkulini esa oson qilmoqda bitta markaziy kasalxona bitta markaziy poliklinika oltita oilaviy poliklinika işte beshta oilaviy shifokorlik punkti hamda o'nta mahalla tayanch punkti xizmat ko'rsatib kelmoqda shu bu yilning o'zida muhtaram prezidentimizi topshiriqlari bilan mahallalarga tibbiyotni yaqinlashtirish maqsadida o'nta mahalla tibbiyot punkti ochildi bundan tashqari xurram mahalla fuqarolar yig'inida chakalon oilaviy shifokorlik punkti bir milliard yuz millionga qayta ta'mirdan chiqarildi barcha oilaviy poliklinikalarimizda oilaviy shifokorlik punktlarimizda tor doiradagi mutaxassislar oilaviy poliklinikalarda barcha tibbiyotga zarur bo'lgan jihozlar bilan ta'minlangan har bitta oilaviy poliklinikada uzi apparati kig apparati laboratoriya to'liq jihozlangan tor doiradagi mutaxassislar bilan ham to'liq ta'minlangan aholi salomatligi muhofazasi yo'lida qishloqlarda ham tuman markazidan qolishmaydigan darajada binolar qurilib zamonaviy jihozlar bilan ta'minlanmoqda kam invaziv operatsiyalar <laughs> tumanni o'zid ham yo'lga qo'yilgan masalan ıı, xirurgik tumanimizda laparoskopik operatsiyalar yo'lga qo'yilgan travmatologik operatsiyalar yo'lga qo'yilgan yaqinda to'qson ming dollarlik yapon grandidan yana yangi jihozlar yutib olindi bizni tumanimizda asosan olis hududimiz jongeldi bor. bu bizni tuman markazidan 180 km uzoqlikda joylashgan bizni kelajakdagi maqsadimiz barcha tumandan olis bo'lgan hududlarga tibbiyotni yaqinlashtirish hamda u yerda ham tibbiy saviyani xalq orasidagi sog'lom turmush tarzini targ'ibot qilish bunga tumandagi xurram mahallasida qat ko'targan oilaviy shifokorlar punkti yaqqol misol bo'la oladi oilaviy shifokorlik punktimizga qo'shimcha bino qurilib oldingi bino rekonstruksiya qilib berildi mayda mayda xonalarda joylashgan laboratoriya xonamiz qo'shimcha ikkita xonaga ajratilib katta xonalarga ajratildi laboratoriya ishlari yaxshilandi doya xonalari kichkina edi doyaxonalar ham kengaytirildi o'rtadagi devorlar olinib xonalar kengaytirib chiqildi undan tashqari oldin emlash ham muolaja ham bitta xonada qilinardi hozir muolajalar boshqa xonada emlashlar boshqa xonalarda o'tkarilyapti ishchilarimiz uchun ham yaxshi sharoit yaxshilab berildi bemorlar uchun ham yaxshi sharoit qilib berildi kunduzgi shifoxonamiz bor bemorlar ertalabdan kelib ertalab sakkizdan kechqurun sakkizgacha yotib muolajalarni olib davolanib ketyapti yana bir dolzarb eng muhim vazifa ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ezgu va xayrli ishlar tumanimiz aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha juda katta loyihalar amalga oshirilib borilyapti bir necha yil oldin agar hisob kitob qiladigan bo'lsak bir besh yil oldin olti yil oldin o'ttiz olti o'ttiz yetti foiz markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan edi ana bugunga kelib hozir qirq olti foiz yilni yakunigacha ko'rsatish o'zgarishi ko'zda tutilyapti bular bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilyapti obod qishloq bo'yicha ishlarimiz amalga oshirilyapti har <laughs> yilga ikkita mahallamiz toza ichimlik suvi bilan ta'minlab borilyapti mana shu yerda o'tirgan shavg'un suv inshootimiz qayta rekonstruksiya qilinib bu yerda ming kublik rezervuar nasosni mana ko'rib turgan nasosni stansiya transformatorlar o'rnatildi buni natijasida obidxo'ja mahallasi toza ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlandi aholini har bir xonadoniga suv o'lchagichlar o'rnatib berildi tuman aholisining sifatli ichimlik suvi bilan ta'minlash hamda ichimlik suvi yetib bormagan hududlarda bu muammoni hal qilish doirasidagi olib borilayotgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari shu yerda istiqomat qiluvchi xalqning ko'p yillik orzularini ro'yobga chiqarmoqda mahalliy byudjet hisobidan pul ajratilgandan keyin 11,5 kilometr ichimlik suv quvuri 2022 yilga to'liq yotqizildi ana hozirgi kunda yana qo'shimcha aholini no, xonadonga kiritib berish uchun to'rtta ikki kilometr ichimlik suvlar quvurlari olib berildi bu ishlar o'n beshinchi dekabrgacha yakunlangandan keyin shavgon mahallasini o'zi ham to'liq toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi besh yuz qirq yettita xonadon bu suvdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi ana shu yilni o'ziga yana qo'shimcha ravishda aytamiz ana xurram mahallasida o'n uch kilometrdan ziyodroq ichimlik suvi quvuri yotqizya navgahon mahallasida o'n uh, ikki kilometr ichimlik suvi quvuri uh, yotqizilyapti xurram mahallasi ham uh, o'zimizda keluvchi rometan poy joy inshootdan hozir xurram mahallasi ham ichimlik suv bilan ta'minlandi bu ham aholiga har bittasiga uh, suv o'lchagichlar o'rnatilib ichimlik suvdan foydalanyapti mahalla fuqarolar yig'inlari yangi binoda tumanda mahalla fuqarolar yig'inlari xodimlariga yanada qulaylik yaratib berish maqsadida keyingi uch yil mobaynida bosqichma bosqich yigirmaga yaqin mahalla binolari yangilanib foydalanishga topshirildi bunga javoban mahalla raislari va hokim yordamchilari aholi muammolariga yelka tutib kechayu kunduz xalq bilan birga bo'lishmoqda birgina tumandagi sadr mahallasi bunga yorqin misol bo'la oladi bizni sadir mahalla fuqarolar yig'inida 4.104 min ming bir yuz to'rtta aholi yashaydi yetti yuz sakson to'rtta xonadon bor aholimiz to'liq gazlashtirilgan ichimlik suv bilan ta'minlangan ichki yo'llarimiz to'liq asfaltlashtirilgan endi aholini kayfiyati shunga qarabda kayfiyati yaxshi bo'lgandan keyin obodonchilik uchun harakat qiladi hududimizda uchta maktabgacha ta'lim muassasasi yangi bino qurilgan ikkita yangi maktab binosi qurilgan yo'llar ravon bo'lsa odamlar ishida unum bo'lishi barobarida taraqqiyot ham tezlashadi peshkuda obod manzillarga olib boruvchi yo'llar ta'miriga ham yildan yil e'tibor qaratilmoqda bir yil oldin yigirma yigirma besh kilometr yo'llarimiz shag'allashtirilgan bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilnin o'zida bir yuz ellik kilometr uzunlikdagi yo'llarni shag'allashtirish ishlari bajarildi deydi peshku tumani yo'llardan foydalanish unitar korxonasi bosh muhandisi rashid rahmatov umumiy foydalanuv yo'llarimiz 451 yuz kilometr bo'lib davlat ahamiyatdagi yo'llarimiz 172 yuz kilometr shu jumladan qishloq ichki yo'llarda juda ko'p katta ahamiyat berdik 7 ta besh 5 km 200 metr joyini asfalt ishlarini bajarib foydalanishga topshirdik 2023 yilda nasib esa 107 yuz kilometr yo'l loyihalari rejalashtirilgan loyihalar tayyorlanib kelgusi yil boshidan ishni boshlash rejalashtirilgan prezidentimizning 2020 yil 19 fevraldagi limonchilik tarmog'ini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori amalda xalqimizni boqadigan bebaho xazina sanalgan ona zamindan samarali foydalanib mo'l ko'l qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish jarayonlarida o'rganish yangiliklardan xabardor bo'lish har tomonlama bilim va tajribaga ega bo'lishning ham ahamiyati katta shu nuqtai nazardan ta'kidlanganda 2016 yilda faoliyati yo'lga qo'yilgan peshku limonchilik maktabida mazkur sohada yani ish boshlayotgan yer egalari uchun issiqxonada limon yetishtirish bo'yicha bir necha bor nazariy va amaliy darslarning tashkil etilishi tarmoq rivoji yo'lida muhim qadam bo'ldi peshki limonchilik maktabida limon ko'chatlari yetishtirish bilan ham shug'ullanamiz shu bilan birgalikda borib limon ko'chatlarimizni o'zimiz yetishtiramiz o'zimiz etib ekamizda o'zimiz uch yil davomida shakl berib boramiz bularni misol keltiradigan bo'lsak mana xorazm viloyatini qo'shko'pir tumani xonqa tumani keyin mana o'sha tuproqqala tumanlariga gektarlab limonzorlarni barpo qildik shu bilan birgalikda mana qashqadaryoni qarshi shahrida mirishkor tumanida koson tumanlarida qilganmiz navoiy viloyatini navoiy shahrida qilganmiz samarqand viloyatini pastarg'on tumanlarida ham gektarlab limonlarni qilganmiz mana shu ishlarning barchasi birgina mana shu limonchilik maktabining tashkil etilishi va uning faoliyat yuritish natijasida kelib chiqdi mana shunga bir misol keltiradigan bo'lsak biz nafaqat amaliyotni yaqindan boshlab esa o'qitish va amaliyotni ham qo'llashga yana qaror qildik jondor tumani kasb hunar markaziga bugungi kunda o'n uchta o'quvchini olib yoshlar va ayollar daftarida turgan ishsiz qatlamni olib turib bugungi kunda o'qityapmiz muxtasar qilganda buxoro viloyatining peshku tumani yil sayin yangilanib taraqqiyotga yuz tutmoqda bu esa eng avvalo inson qadrini ulug'lab hududda yashovchi aholining o'z hayotidan roziligi va mamnunligini ta'minlanayotganligi bilan yanada ahamiyatlidir